Xabaringiz bor, joriy yilning 20 fevral kunidan boshlab qonunchiligimizda yo'l bezoriligi atamasi paydo bo'ldi. Bu haydovchi avtomobil yo'llarida boshqa transport vositalarining harakatiga qasddan to'sqinlik qilishi hisoblanadi. Ushbu qoidabuzarlik ortidan hozirgi kungacha birgina Toshkent viloyatining o'zida 50 ga yaqin haydovchilar tegishli tartibda jazolandi. Biroq bundan xulosa chiqarmagan fuqarolar to'yda yana qo'shtirnoq ichida tomosha ko'rsatishmoqda. Xabaringiz bor, joriy yilning 20 fevral kunidan boshlab qonunchiligimizda yo'l bezoriligi atamasi paydo bo'ldi. Bunda haydovchi avtomobil yo'llarida boshqa transport vositalarining harakatiga qasddan to'sqinlik qilishi, harakatlanish burchagini yoki tezligini saqlagan holda transport vositasini sababsiz sirpantirishi, ya'ni drift amalga oshirilishi yo'l bezoriligi hisoblanib, hozirgi kunda Toshkent viloyatida 50 ga yaqin haydovchilar ushbu huquqbuzarlikni sodir etganligi uchun tegishli tartibda jazolandi. Bu kabi qoidabuzarliklar asosan to'y marosimlari vaqtida sodir etilib, ijtimoiy tarmoqlarga joylanadi. Ana shunday qoidabuzarliklarning navbatdagisi Olmaliq shahrida sodir etildi va Instagram tarmog'iga joylandi. Tasvirlarda ko'rishimiz mumkinki, shaxsan kuyov bolani o'zlari o'ziga tegishli bo'lgan VAZ 2107 rusumli avtoulovda drift amalga oshirib, qoidabuzarlik sodir etgan va bunga boshqalar xayrixohlik qilishgan. Ushbu holat bo'yicha viloyat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, qoidabuzarlik sodir etgan haydovchilar aniqlandi. Hurmatli haydovchi, siz bu ishlarni doimiy amalga oshirasizmi? Albatta yo'q. O'sha kuni o'zimni to'yimda bo'ldi endi bu voqea. Ну, afsuslandim. Ijtimoiy tarmoqlarda yo'l bezorligi degan qoidabuzarlik bo'yicha ko'p tushuntirishlar olib boryapmiz. O'sha narsalarni ya'ni xalqqa yetkazish uchun ijtimoiy tarmoqlarda chiqaryapmiz jazo choralarini ko'rishi. Shu narsani bilib turib qildingizmi? To'g'ri, bilib turib qildik. Endi o'sha kuni bo'lib qoldi shunaqa voqea. Boshqa qaytarilmaydi ham. Afsusdaman, uzr, kechirasizlar. Videoda ko'rdik, transport vositasida guruh guruh bo'lib harakatlangansiz to'y vaqtida. Nega sabab bu narsalarni amalga oshirishingizga? Xizmatga chiqqandik, shu yuzasidan chaqirishgandi, boruvdik, tanishlar, shunga borgandik. Bilmasdan, o'sha guruh bo'lib harakatlanish bilmagan holatda yurib qo'ydik. Yo'q. Bu holat yana qaytariladimi? Yo'q, boshqa qaytarilmaydi. O'zingizga xulosa chiqardingizmi? Xulosa chiqardik. Shu to'y xizmatlariga chiqqan edik, bilmasdan endi shu qoidani buzib qo'ydim, boshqa qaytarilmaydi. Bu davlat raqam belgisini boshqa avtomobilga taqqansiz, to'g'rimi? Xuddi shunday bo'lib qolgan. Mercedes shu boshqa odamga tegishli, to'g'rimi? Ha, boshqa odamga tegishli bo'lgan. Tegishli. Shu ishni lekin siz amalga oshirgansiz. Bu ishni man amalga oshirganman. Tushunarli. Xulosa chiqardingizmi? Xulosa chiqardim, bunaqa ish qilmanglar qaytarib. Boshqa bu holat qaytarilmaydi. Yo'q, hech kimga tavsiya qilmaymiz. Ko'rib turganingizdek, ushbu haydovchilar orasida boshqa avtomobilga tegishli bo'lgan davlat raqam belgisini taqqan haydovchini ham uchratishimiz mumkin. Holat yuzasidan barcha ishtirokchi haydovchilarga tegishli tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, jarima qarorlari shakllantirildi. Shaxsan kuyov bolaning o'ziga esa haydovchilik guvohnomasi va avtoulovi olib qo'yilib, sodir qilgan huquqbuzarligiga chora ko'rish maqsadida jinoyat ishlari bo'yicha Olmaliq shahar sudiga jo'natildi. Hozirgi vaqtda ushbu fuqaroni haydovchilik guvohnomasidan mahrum qilish jazosi kutmoqda.